Toshkent teleminorasidan kevurishimizni, Malikaga keturishimizni, Yunusobodni 7-chi banlitsa tarafga chiqib keturishimizni, chorrahani o'zida 46 metr fasadimizni, hovlimizni bo'lsa 706 sotix. Yo'lli yuzidan biznes uchun joy qidirgan akalarimizni bo'lsa, tadbirkor akalarimizni idealli taklifimizga chiqdi. Xonadonimizning fasadi mana shu joydan boshlanadi. O'zini eski endi binosi bor. Olgan odam buni aniq buzib qoradi. Oldi tarafda ko'rayotganingizdek o'zi bu hovlimizning do'koni ham bo'lgan. Peridamovaya territoriyamizni ham ko'rayotganingizdek oldi tarafimizda katta joyi bor. Ya'ni botga alohida turgan bino quradigan bo'lsangiz parkovkadan muammo bo'lmaydi. Oldiga mana mana shunaqasiki bemalol mashina qo'ysa bo'ladigan sharoitlarimiz bor. Fasadimizni tugash qismi bo'lsa mana mana shu to'rtta oynamizni tugashi bilan mana tarnov turibdi-yu, shunda tarnovdan tugaydi. Shunaqasiga obshiy 46 metr bo'ldi fasadimizni. Umumiy bo'lsa 706 sotu. O'zi bo'ldi ikkita hovli. Bitta hovlimizni 383, yonimizdagi hovli bo'lsa, ya'ni birinchi hovlimizni 377 sotiq. Obshiy umumiy ikkalasi shunda 706 sotiq. Teleminora Malika Yunusobod 7-chi banlitsasining o'rtasi Kislovodsk ko'chasi deyilardi, ko'pchilik biladi. Men birinchi hovlimizni hozir ichkari tarafidan ko'rsatib o'taman. Bu mana birinchi hovlimizni ichkari tarafidan ko'rinishi. Zo'r tarafi ham mana bunaqa joylashgandek hovlilarimizni mana shunaqasiga uglovoy qilib zo'r bino qursanglar bo'ladi. Bu bo'lsa ikkinchi hovlimizni ichkari tarafidan ko'rinishi. O'zgina endi eski binosi bor. Buni ham buzsanglar, menimcha ancha bo'tdan stroy materiallarini olib foydalansanglar bo'ladi. Ikkita hovli, ikkita kadastr. 377, 383, umumiy 706 yo'lli yuzida. Proxodimist bo'tdi bilasizlar, vobshe yaxshi. Gostinitsa qilsanglar hamchi zo'r bo'ladi. Nimaga? Chunki bilasizlar, turistlar hammasi kelib besh qozonga osh yegani kelishadi-yu. Mana shu lekin katta gostinitsa qilib qo'ysanglar, menimcha odamingizlar постоянно gavjum joy bo'ladi. Turistlar keladi, shunda besh qozonga oshga olib chiqursanglar ham bo'ladi. Katta gostinitsaga idealli proyekt ham tursa bo'ladi. Joy egalarini telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldirdik.